Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Hurmatli vatandosh telekanalining xulislari. Sizlar bilan yana yorug' yuz bilan yuzidor ko'rishib turganimizda Allohga cheksiz hamd sanolar aytamiz. Muhtaram yurtdoshlar, hozirgi mavzuyimiz shu haqidagi, haqiqatan biz e'lon qildik, yaqinda shu o'sha DTP, ya'ni yo'l transport hodisasi va turli sabablar, turli shu sabablar orqali shu производственный ishlab chiqarishda lat yegan, shu travma olgan shaxslarga sizlarga shu moddiy kompensatsiya sug'urta badallarini olib berilishida yordam ko'rsatamiz, ko'mak ko'rsatamiz deb ostiga shu yuristimizni telefon raqamini qo'yganmiz. Muhtaram yurtdoshlar, u telefon raqami maniki biz. Sizlardan iltimos, telefon qilib u raqamga meni so'ramanglar. U odam hech qachon meni telefon raqamimni sizlarga bermaydi. Chunki bu meni shaxsiy mulkim va shaxsiy xususiy sirimga kiradi. O'sha davlat tomonidan bu narsa himoyalanadi. Agar u birortaga meni ruxsatimsiz telefon raqamini bersa, shu yuristlar mavlada o'zini javobgarlikka tortaman. Bu birinchi masala. Ikkinchidan, aynan sizlar bu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilsalari, aynan shu jarohatlar yuzasidan, shu bo'lib o'tgan o'sha ko'ngilsiz noxush hodisalar to'g'risida gapirsalari, ular sizlarga yuridik yordam beradi. Uni ham telefon qilishni ham, qo'ng'iroq qilishni ham o'zini vaqt soati bor. Ya'ni shu ertalab 9 dan kechki soat 6 gacha ish vaqtida qo'ng'iroq qilsalari, shu insonlar sizlardan minnatdor bo'ladi. Ishdan keyin hammani o'zini shaxsiy vaqti. Soat 6 dan keyin hammani o'zini shaxsiy vaqti bo'ladi. Bu holatda sizlarga kerak bo'lsa telefon raqamlaringizni ko'tarmaydi. Ikkinchi masala, sizlardan iltimos, bu raqamimizga ham boshqa raqamlarga ham telefon qo'ng'iroq qilganlaringizdan keyin siz bilan biz o'zbekmiz. O'zbeklar dunyoda eng madaniyatli, ma'naviyatli xalqmiz. Birinchi navbatda salom alaykumdan keyin o'zingizni tanishtiring. Men falonchi pistonchi, falon joydanman, falon masalada telefon qilyapman deb shu qo'ng'iroqda o'zingizni tanishtirsalaring, mana shunda shu narigi tomondagi insonlar bafurja sizni savolingizni oxirigacha eshitadi. Endi savollar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu telefon raqamiga, e'lon qilingan telefon raqamiga aynan DTP masalasida va ish jarayonida, ishlab chiqarish jarayonida olingan travmalar, o'sha jarohatlar to'g'risida qo'ng'iroq qilinglar. Boshqa qo'ng'iroq, boshqa masalalarda qo'ng'iroq qilmanglar. Chunki bu bunda shunday bo'ladiki, o'sha bir aptekaga kirib, u yerdan kalbasa bilan non so'ragan bilan barobar bo'lyapti. Mana qo'ng'iroq qilishib nima deyapti? Ana u kechagi yigit nima bo'ldi? U yurist bo'lsa, u kechagi yigitni qattan biladi. Bu naqa holatlarga chek qo'yaylik. Bu holatlar keyin mana shu umuman o'zim meni telefon raqamim e'lon qilingan o'sha bilgan insonlarga ham bitta iltimosim bor. Kecha soat 3 da telefon qilib olib, "Assalomu alaykum. Eldor akami bu? Nima bo'ldi anu qamoqda o'tirganlar?" deb menga ular do'qimaylar. Menga ular savollarni bermaylar. Avvalo soat 10-11 dan keyin menga qo'ng'iroq qilmaylar. Soat 10-11 dan keyin mana o'zim shaxsiy vaqtim, o'zimni nima bo'ladi. Har xil holatlarda bo'lamiz. Keyin yarim kechasida yonimda bitta o'zim yotmayman. Yonimda boshqa insonlar ham bor. Qo'ng'iroq qilasizlar. Qo'ng'iroqlaringizga javob bermasa, yana xafa ham bo'lib qolasiz. Telefonni o'chirib qo'yib qaramasa, kechasi uxlab qolgan bo'lsa. Bunaqa narsaga chek qo'yinglar. Sizlar bilan biz madaniyatli xalq farzandlarimiz. Madaniyatli xalqmiz. Ma'naviyatli xalqmiz. Bir-birimizni to'g'ri tushunaylik. Ozgina madaniyatni o'rgansak yaxshi bo'ladi. Madaniyatli insonlarni har doim hamma joyda hurmatlari o'zi bilan birga bo'lgan. O'zlaringizni hurmat qilinglar, o'zgalarni ham hurmat qilishni bilinglar, qadrdonlar. Hozir yana bir holat bo'ldi. Pastda biz tursak, qo'ng'iroq qilib turib, bizdan yuridik maslahat so'ray. Yuridik maslahatni o'sha biz e'lon qilgan telefon raqamlarga telefon qilib so'ranglar. Aynan DTP masalasida va o'sha производственный травмалар masalasida. Shu gapirmoqchi bo'lganlarim shu, muhtaram yurtdoshlar, bir-birimizni e'zozlaylik, hurmat qilaylik, madaniyatimizni, ma'naviyatimizni yuksaltiraylik. Agar bizning ma'naviyatimiz, madaniyatimiz va ma'naviyatimiz yuksalmas ekan, hattoki men bir gapni qo'pol bo'lsa ham aytaman, mana
yangi prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev qancha harakat qilyapti o'zbek xalqini yuksaklarga ko'tarish uchun, O'zbekistonni yuksaklarga ko'tarish uchun. Bizning avvalo ma'naviyatimiz va madaniyatimiz ko'tarilmasa, prezidentimizni qilayotgan ko'p ishlari zoye ketadi. Biz madaniyatli, ma'naviyatli, birlashgan xalq bo'laylik. Ana shunda. Biz shunday o'zamizki, biz oldimizga hech kim tusha olmaydi. Shu eskilar aytmoqchi, ota-bobolarimiz aytmoqchi, birlashgan o'zar, birlashmagan to'zib ketar. Mana 25 yil to'zib ketdik-ku, xuddi shunaqa holat. Shu ota-bobolarimiz eskidan gapirib kelgan gap. Birlashaylik endi. To'ziganimiz yetadi, endi o'zishga harakat qilaylik. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yanagi videoroliklarda yaxshi-yaxshi kayfiyatda yozuvchi shoir, inson huquqlari himoyachisi Eldor Erkin. Sog'lik, salomatlikda yorug' yuz bilan yuz-yuzdor ko'rish nasib qilasin. Sog' bo'linglar.